boshqa chechik bora. Farzand oila tayanchi, ota-ona quvonchi. Egzak shaqaloqlar esa chinakamiga qo'shaloq xursandchilik demakdir. Bugun boshqacha hit paradda O'zbek show biznes vakillari orasida ana shunday ne'matga ega bo'lgan 5 nafar mashhurlar haqida ma'lumot beramiz. 5-o'rin. Hit paradimizni dizayn jamoasi a'zosi Abdurahmon Mavlonov boshlab beradi. Qiziqchi 2017-yilning 18-iyun sanasida egzak o'g'illi bo'lgan. Bu haqida u o'z Instagram sahifasida chaqaloqlarning suratini joylab ma'lum qilgan edi. Aslida Abdurahmon oilasi to'g'risidagi ma'lumotlarni oshkor qilishni uncha xushlamaydi va farzandlarini hadeb ommaga ko'rsatavermaydi. Bir hisobdan to'g'ri ham qiladi. Axir ko'z, nazar degan tushunchalar ham bor. Shunday emasmi? Demak, boshqacha hit paradning 5-o'rnida Abdurahmon Mavlonov. 4-o'rin. Bunday baxtga erishganlar orasida taniqli aktyorlar Aleksandr va Mehri Bekjonovalarning o'g'li Diyorbek Bekjonov ham bor. U 2019-yilning 2-avgust sanasida egzak qizli bo'lgan va farzandlariga an'anaga muvofiq Fotima va Zuhra deb ism qo'ygan. Diyorbek ham egzaklarni ko'z-ko'z qilmaydiganlardan. Shu sababli qizaloqlarning suratlarini internet tarmoqlarida topish mushkul. Darvoqa Diyorbek do'sti Jahongir Xo'jayevning qarindoshiga uylangan. Shunday ekan, endi ularni nafaqat do'stlik, balki qudashilik rishtalari ham bog'lab turadi. 3-o'rin. Taniqli aktrisa Yulduz Hamidovaning ham egzak qiz farzandlari bor. Aktrisa mana 6 yildirki AQShda istiqomat qiladi va bunga o'sha egzaklar sababchi. Okean ortida ta'lim olayotgan Fotima va Zuhra ortidan Yulduz Hamidova ham xorijga yo'l olgan. Ma'lumotlarga ko'ra, aktrisa ikkala qizini ham turmushga bergan. Zuhraning to'yi 2020-yil Toshkentda, Fotimaniki esa shu yil AQShda bo'lib o'tdi. 2-o'rin. Top reytingimizning 2-o'rinida qiziqchi Avaz Oxun. Uning 4 nafar farzandi bor va ular orasida egzaklar ham bor. 2019-yilning may oyida ijodkor qo'shaloq qizlik bo'lgan, lekin bu haqida deyarli hech kimga ma'lum qilmagan. Internet zamonida sir saqlashga nahotki hali ham kimdir ishonsa. Bu yangilikni Avaz Oxun gapirmagan bo'lsa-da, boshqa gapiradiganlar topildi. Zokir Ochildiyev bilibmi, bilmaymi, o'sha paytda ijtimoiy tarmoqlarda hamkasbini egzak farzandli bo'lgani bilan tabriklab qo'ygan va shu tariqa bundan barcha xabar topgan. Hozir egzaklar 2 yoshda, lekin Avaz Oxun qizlarini shu choqqacha hech qayerda ko'rsatmayapti. 1-o'rin. Rayhonning hayotida 2015-yilning 5-may sanasi eng baxtli kunlardan biri bo'lgan desak, adashmagan bo'lamiz. Chunki o'sha kuni xonanda onalik maqomiga erishgan, ya'ni egzak o'g'il farzandli bo'lgan. Bu esa ayni paytda yilning eng katta shov-shuvli voqeasi ham bo'lgan edi. Rayhon farzandlariga Hasan va Husan deb emas, balki egzaklar uchun noodatiy bo'lgan Islom va Imron ismlarini qo'ygan. Hozir ular 7 yoshda. Demak, boshqacha hit paradning oliy o'rnida xonanda Rayhon. Biz unga baxt tilaymiz. Omon bo'ling.